180 kun toksiz, kechqurun rangli ko'rsatadi. Ham mikrofon, ham kolonkasi bor. EZVIZ EB5 Unpacking. Sakin kompaniyasidan bugungi obzorimizda EZVIZ brendiga tegishli EB5 modelimiz. Bu modelni sizlarga obzor qilishimizga 5 ta asosiy sabab. Birinchisi, bu kameramizni quyosh paneli o'zida встроенный. Ikkinchisi, bu kameramizning batareykasi bor. Bu batareyka 10 400 mAh и bu quyoshni 2 soat ko'rsagina 180 kun bu sizlarga bemalol ishlab beradi. Uchinchisi, bu kameramizning ham kolonkasi, ham mikrofoni bor. To'rtinchisi, bu kameramizda 8 megapiksel, ham kechqurun rangli ko'rsatadi. Beshinchisi bo'ladigan bo'lsa, chizuv chizib qo'ysangiz, bu odamni пересечения sini yoki mashinani ajratib beradi. Bu nima funksiya? Sizlarga уведомление keladi. Ya'ni любой joyda narsa qimirlagan emas, именно chizib qo'ygan chizig'inglardan yo odam, yo mashina o'tsa, sizlarga уведомление keladi. Agar sizlarga ham shunaqa foydali ma'lumotlar qiziq bo'lsa, layk bosib, подписка bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.